Enzor Bank, Şvitsariya banka. Enzor saatler, Şvitsariya'nın saatleri. Enzor şokolad, Şvitsariya'nın şokoladı. Enzor vitaminler, Swiss Energy. Swiss Energy, Şvitsariya brandı eruçan vitaminler. Yesin Sinema takdim ediyor. Gözler közge yenen yaran başka düştü beşefkat hicran muhabbetke yoldaş imtihan yüreğimden beni alıp git muhabbetke baş egip koydum hicranlardan çarçadım toydum men sen üçün darga kundum yüreğimden beni alıp git sensiz bedar tünlerim bilen küyge sırdaş günlerim bilen arzuda canlarım bilen yüreğimden beni alıp git. Qachon kelding? Voy, turdingizmi? Kechqurun keldim. Nega meni uyg'otmading? Uxlab yotgan ekansiz. Uyg'otgim kelmadi. O'zim ham uxlab qolmadim. Yaxshi dam oldingizmi? Siz uxlashingizga qarab yotib, men ham uxlab qolmadim. Ne unaq qaravoz? Boshqacha ko'rinib ketyapsan ko'zimga. Yuri, yuvinib kiyimlaringizni alishtirsangiz, birga o'tirib choy ichamiz. Bo'pti, bor choy qo'y. Turing, tura qoling. Choy ichamizmi? Turdik. Xo'p. Nima deysan? Yoqmaydiz? Gaz yoqilmagan. Siz sezmayapsizmi, gaz hidi chiqyapti. Siz yoqmaydiz? Gaz yoqilmagan. Yoqilgan menimcha. Rostdan hidini sezmayapsizmi? Sezmayapman hech qanaqa hidni. Oynani ochoraq. Xo'p. Assalomu alaykum Jamshidaga. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Tuzumisiz? Yaxshi keldingmi? Rahmat. Ha, ertalabda. Ha, o'zim. Ilohim, tinchlik, xotirjamlik, sihat, salomatlik bo'lsin. Alloh. Namuncha ertalabdan. Ketdikmi? Qayoqqa? Ha, o'zingiz Yusuf aka oldiga olib boraman deb. Shunaqa dedimmi? Bo'ldi, boramiz. Mashinadamisan? Ha, mashinadaman. Men bo'lmasam mashina haydamayman. Charchab qolyapman. Bo'ldi, birga borib kelamiz. Ovora bo'lib nonlar ko'tarib yuribsan.
Sizni ko'rgani keldim. A buning yoniga bitta bonka qaymoq ham qo'shib olmabsan-da. Bo'ldi, keyin safar endi aka. Choy ichib tur, men shunda bas etgan bo'lay. Mana ich. Bo'ldi, hozir chiqaman. Xo'p. Munis. Ol bolam. Assalomu alaykum. Yaxshi damingiz bo'lsin. Alaykum assalom. O'zingiz yashab turdingizmi qizim? Dasturxonga qarab olam. Qani olchi? Pechenye yesammi, pirog yesammi, kolbasa yesammi, butirbrod qilib beraymi? Butirbrod yesammi? Yo'q, pechenye. Bo'la qol Amirjon, bog'chaga kech qolamiz. Voy rahmat qizim. Tezroq yo'qotingdan. Borasanmi, bormaysanmi? Bormayman, yo'q. Voy. Bormaysanmi? Yo'q. Bormasmish. Men bilan qolasanmi? Men bilan qolarmish. Mayli, qolaqasin qizim, qolaqasin. Bu jon bu boshingizni yeb tashiydi. Voy sizni charchatib qo'yadi deb bu jon. A, yo'q. Shunda odobli bolaya. Meni yaxshi ko'rgan bolaman. O'zim o'tkiray sendan. Qani ol, nima yeysan? Qorningni to'ydirib olgin, yaxshi bola bo'lib. Ana yaxshi bola bo'lib o'tir. Yaxshi bolasan, ha? Shunaqami? Hozir senga pechenye beraman, kolbasa beraman. Ikkalamiz keyin aylanib kelamiz, xo'p? Ol. Pechenyeni yevasan-chi. Qorningni to'ydirib olgin. Qorning ochib qolmasin. Bujon. Ha, ha bolam. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi dam oldingizmi? Rahmat. Kecha uxlab qopsiz. Qarang, kechasi kimni olib keldim? Keling. Kim aka? Assalomu alaykum. Voy, shuma charoz. Hay o'zim o'rgilay sendan qizim. Voy o'zim o'rgilay qanday chiroyli qiz ekana. O'zim o'rgilay muncha shirin ekan bu ya. Voy o'zim o'rgilay ya. Juda ham xursandman. Voy ilohim, hammasi ortda qolgani rost bo'lsin. Qani o'tir. O'tiring. Kelinglar. Iloho amin. Tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Hammasi orqada qolgani rost bo'lsin. Omadingni bersin, baxtingni bo'lsin, ishlaringni rivojini bersin. Alloh akbar. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Yaxshi dam oldingizmi? O'zingiz yaxshimisiz? Akam yaxshimilar? Xush kelibsizlar. Rahmat. Hech xafa bo'lma qizim. Bilasanmi? Allohchi yaxshi ko'rgan bandasiga sinov berar ekan. Hammasi ortda qoldi mana, Xudoga shukr. Hali ko'rasan, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Baxtli, taxtli bo'lasan, Xudo xolasa. Hech ham kuyinma. Bu kunlar hammasi orqada qoladi. Rahmat. Nodira, rosa yaxshi qiz ekan. Menga juda ham yoqdi. Siz ham rosa maqtaydi Nodira. Rostdan. Har doim bu unaqa, bu bunaqa deydi. Sal oshirib yuboradi deydi. Bular keling bo'ladilar. Kecha akamlarni ko'rgandingiz-ku? Yaxshimisiz, tuzumsiz? Ha, rahmat, yaxshi. Ayollari. Bu jiyanim. Assalomu alaykum. Amirxon. Assalomu alaykum. Ana. Alaykum assalom. Bog'chaga bormayman deb janjal qilgani qilgan. Ha, shuncha xafa ekanlar-da. Yaxshi bola o'zi bu. Qani, olinglar. Xush kelibsiz. Olinglar choy ichinglar. Qaytgancha. Men mevalar berib yuborganimdan Nodir obor berdim-a. Hammasini olib bordi, hammasini mazza qilib yedim. Ha, berdim. Yaxshi. Mazza qilib yeganman. Endi darroq qorninglarni to'ydirib olinglar. Shunaqa ham yaxshi nevarangiz bor ekan, shunaqa ham odobli, shunaqa ham mehribon. Meni eng qiyin kunlarimda yaxshi ham Nodira bo'ldi. Shu yergacha yetib kelishimga mana shu Nodira sababchi. Unaqa demay. Voy, uyaltirma meni, qizimni uyaltirma. Nimaga Nodira yaxshi desam, bu esa yaxshi ekanda. Oshirib yuboradilar charoz, shunaqa gaplar gapirib, odamni uyaltirib. Nodiraga bergan tarbiyangizga rahmat. Men ham buvim shunaqa bo'lgan bo'lsalar kerak. O'zim buvimni ko'rmaganman. Bugun lekin sizni ko'rib, buvimlarni topgandek bo'ldim. Voy jon qizim. Meni ham bittagina nevaram bor edi. Mana ikkita bo'ldinglar. Xo'sh, qani onanglarchi? Bugunga rejalaringiz qanaqa? Xo'sh. Bu jon, men bugun ishxonaga borib, ariza yozib kelmoqchi edim. Bir oylik ta'til olishga. Ruxsat berisharmikan ish qilib? Berib qolishar. To'y yaqin-ku, biroz esiz qiynalib qolasiz. Ha, mayli bolam, mayli. Sen-chi, men bilan qolasanmi, charoz qizim? Charoz, men bilan birga borarsiz? Men pasportim muddat tugagan ekan. Shunga borib kelaymi deyotdim.
Vay, judayam yaxshi o'ylabsan. Albatta, bu judayam kerakli ish. Albatta, borish kerak. Qani, olchi bolam, ol. Ye, o'zimni asar bolam. Jaroz, aytgancha sizga aytmoqchi edim. Topilmalar byurosi degan bitta joy bor ekan. Eshitganmisiz? O'sha yerga borib, agar siz Yusuf akani tug'ilgan sanalarini va boshqa ma'lumotlarni aytsangiz, ularni manzillarini topib berishlari mumkin ekan. Topib berisharmikan? Voy, albatta topib berishadi. Albatta. Bo'ldi, unda men pasportga borib, keyin o'sha yerga o'tib kelaman, xo'p? Yaxshi. Topiladi. Lekin bitta shartim bor. Yaxshilab ovqat yeb olasizlar. Bo'lmasam hech qayoqqa chiqarmayman. Qorningizni yaxshilab to'ydirib olinglar. Olinglar. Bu jonim, uylardan ochiqib ketmaysiz. Ha, shunaqa. Bu jonni jahli yomon, jahli chiqsa yomon tutadi. Qani olinglar. Olinglar. Olinglar bolalarim, olinglar. Keney, akam ketdilar ishga. Ha, ketdilar. Ha. Kelyapsanmi? Yash ko'rasan. Shirin bo'lay ekan bu narsa. Ha, faqat erkatoy. Aka qarang, yomg'ir yog'ib borganini. Gapirma, ob-havo ham ayol kishini xarakteriga o'xshaydi. Birda quyosh, birda yomg'ir. Mayli, Allohning kunida qaytanga changlar ko'tarilib, yaxshi bo'ldi. Lekin ertalab bulut chiqqanida yoqsa kerak deb o'ylab qolgandim. Mayli, yomg'ir yoqsa yaxshi. Allohning rahmati. Aka, Yusuf akamga qilib ko'ring. Uyg'onganmi keldi? Uyg'ongandir. Ertalabdan birovni uyga borsam sal g'alatroqdi. Yo'q. Hozir qilaman. Qattan, shu yerdan qayrilamanmi? Ha, shu yerdan qayrilasan. Alo. Qalaysan? Tanidingmi, o'rto? Ha, rahmat. Tuzumisan, yaxshimisan? Assalomu alaykum. Men jamman. Ha, yaxshimisan? Sog'liging yaxshimi? Yaxshi yuribsanmi? Uyg'otvormadimmi, o'rto? Yo'q. Bir ukaing ko'raman deyotgandi. Shunga sekin kelyotgandik. Qatga? Hovligami? Ha, unga kelyapmiz. Voy, biz chiqib ketganmiz, uyda emasmiz. Yo'q, qayoqqa chiqib ketding? Men hozir akamga beraman. Ber. Aka. Alo. Komil aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka, tuzumisiz, yaxshimisiz, yaxshi yuribsizmi? Rahmat, rahmat. Aka, ertalabdan bezovta qilyapman. Yusufning ukasi bor edi. Shu akamni ko'raman deb xolijonimga qo'ymayapti. Xo'p. Shunga sekin kelayotgandik. Ha, biz yangi uyga mebel qaragani, mebel do'koniga kelgandik. Bilasiz-ku, yangi uyga ko'chdik. To'y boshlab qo'yganmiz. Ha. Ukamni uylantiryapmiz. Ha. O'shanga bir mebellarni yaxshisidan ko'rgani keldik. Shu mana shu do'konni boshidagi Shamsiya opaning mebel do'konini bilasizmi? Yonidan u Shams Medical Center ham bor, to'g'rimi? Ha, o'sha. Bo'ldi, bo'ldi aka. Xo'p, rahmat. Kelinglar, o'sha yerdamiz. Xo'p. Xo'p. Hozirchi to'g'riga yurg'inda. Ozgina yurganingdan keyin yo'lda Medical Center chiqadi. Bo'ldi. Xo'sh, nima yangiliklar, ishlaring qanaqa bo'lyapti? Nima ish qilyapsan sen o'zi? Qamalib chiqqandan keyin ikkita joyga boruvdim. Qamalgan deb ishga olishmayapti. Xo'p, qayerni bitirgansan o'zi? Mana bu yerdan qayrilasan. Men iqtisodchiman aka. Tog'am o'qituvdilar Moskvada. Shuhrat akam juda zo'r insondilar. Nurli ichida yotsinlar. O'zi men bilan ishlasang bo'lar ekan-a? Shunaqa qilsak bo'ladimi aka? Nima bo'lmaydi? Yaxshi bo'ladi. Faqat yolg'on ishlatish kerak emas va farosat bo'lish kerak. Yo'q, yolg'on ishlatmayman aka. Farosatni tekshirib ko'ramiz. Ha. O'zi menga senga o'xshagan chaqqon bollar kerak edi. Shaharni ko'rmayapsanmi? Hamma yoq tirbandlik, asab ketgan. Ha. Shunga yonimda yurasan? Vallohi aka, zo'r bo'lardi. Yurur. Akam pul berudilar, biznes boshlagan deb. Xo'p. 2 haftadan keyin ishga kerak bo'ldi deb qaytarib oldilar. Shu bilan xuladim. Ha, akanga mayli. Insof bersin. Ha. Bo'ldi, men bilan birga bo'lib ishlab yuraverasan. Shu yerdan o'nga qayril. Tushunarli.
Mana, manba, ikinci kavat. İkinci kavatta to'rtta katta yotoqxonalar bor. Yaxshi. Har bir yotoqxonaning ichida hammomi, sanuzeli bor. Bemalol kirib ko'rsangiz bo'ladi. Kirib ko'rsa bo'ladimi? Bexijolat. Har bir xonaga kirib ko'rib chiqishingiz mumkin. Ha, onasi, tinchlikmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Uyini ko'rishga xaridor kelgan dadasi. Shoshmayapsanmi? Ha, uyni sotmaylik dedim-ku senga. Sotmasak to'y qila olmaymiz-ku dadasi. İlaçımız yok başka. Kızık size. Menge yoktuyuz. Nari hananı korup çıkan bu siz, şimdi bu hananı hem korup çıkışız mümkün. Hananarız yaşı, böyledi. Hoş, yok yaptı mı? Yaşı, çidesi böyledi. Narhını geliştirersin mi az yine? Şimdi narhını... Balan aytmadik. Bu uyni qurish uchun qancha mablag' ketdi? Tan hammasi hisoblanmadi. Undan tashqari hamma mebel televizorlargacha qoladi. Hujjatlari yaxshimi? Hammasi zo'rmi? Hamma hujjatlari joyida. Puli tayyor bo'lganda aytsangiz, shundan notariusga boramiz, o'tkazib beramiz. Kiyimimizni yig'ishtirib chiqib ketamiz xolos. O'g'li bilan maslahatlashib, ertangindan javobini beramiz. Xo'p. Ma'qulmi, bo'ladimi? Bo'ldi. Bo'ldi. Kelishdik. Tamam. Biz yo'q dedik. Yaxshi. Buni ham ko'rib chiqishingiz mumkin. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men devorangiz ishi bo'yicha tergovchi Alimovman. Uzr bezovta qildim. Aha, eshitaman. Ish sudga oshdi. Endi devorangiz kimda qolishini sud hal qiladi. Sud kuni belgilansa qo'ng'iroq qiladi. Mayli. Haliga Oybekdan xabar yo'qmi? Kelmadimi? Yo'q. Kelgani yo'q, xabari yo'q. Kelishi bilan bizga xabar berasiz, xo'p? Ha, xavotir olmang. Agar kelsa o'zim oborib o'zim topshiraman qo'lim bilan. Xo'p, xo'p, tushundim. Yangilik bo'lsa kutamiz. Charchamang aka. Mayli, mayli. Xo'p, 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 mayli. Kim dadasi? Tergovchi. Nima deydi? Tinchlikmi? Ish sudga oshdi. Endi sud hal qilar ekan kimda qolishini. Bu nima deganingiz? Qanaqasiga sud hal qiladi? Nevara bizanikiyu. Qanaqa qilib begona odamga qolishi mumkin, a? O'g'ling bir ahvolda bo'lsa, keliningga bola kerak emas bo'lsa, nevara bizga tegmasa kerak-ku. Ota-onasi bu ahvol bo'lsa, mana biz bor-ku, nevara bizaniki-ku. Qandoq qilib birovga berib yuboradi? Egasi bizayu uni. Ha, endi buni sudda o'zi hal qiladi-da. O'zi uyni sotmasang ham bo'lardi. Dadasi, to'yini qaysi pulga qilmoqchisiz? Hali ko'chada qolmasak bo'ldi. Ne ko'chada qolasiz? Ko'chada qolmaysiz. Yaxshi niyat qiling undan ko'rasiz. Yuring, choy ichib olaylik. Shu. Mebel olishga ozgina shoshib qoldikmi, Yusuf? Nega aka? Qara, men bilan chiroyliligini. Ya, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalom. Tuzimisiz? Assalomu alaykum. Tinchmisiz? Yaxshimisiz? Rahmat. Sizmi Jamshid keling? Tanidim, tanidim. Yaxshimi uydagilar? Bir tadbiringiz o'tkazib beruvdim mehmonga. Yaxshi yuribsizlarmi? O'z yaxshimisizmi? Juda chiroyli qilib ochib qo'yibsizlar-ku. Endi qo'ldan kelgancha ochdik. Ha, yaxshida. Ko'z tegmasin ishlarga rivoj tilayman. Biz o'rtog'imiz shu yerda edi. Uydagi yaxshi-ku aka. U ham yaxshi. Ha, zo'r. Hozir. Mayli. Allo. Yusuf, qayerdasan? Labay. Jam, senmi? Ha, men. Keldim. Ha, hozir. Aka? Oh. Jam kelgan ekan, tushib chiqsam maylimi? Mayli.
Qayerdasan? Pastaman, tushaver. Mana. Tush. Tushasanmi? Ha, hozir tushaman. Bo'laqa o'rtoq, tezroq tush. Xo'p. Rosa chiroyli bo'pti, Shamsiya opa. Ha, rahmat. Ko'z tegmasin. Rahmat. Kelib turinglar. Bo'ldi, xo'p. Sizlar ham o'tinglar mehmonga. Xo'p, rahmat, rahmat. O'zingizlar ham kelib turinglar. Sog' bo'ling. Salom deb qo'ying hammaga. Xo'p. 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 Tuzalibdilarmi? Ha, sekin-sekin xotirasi tiklanyapti. Eng asosiysi yuryapti-ku. O'rta, yaxshimisan? Tuzumisan? Yaxshi. Qanaqasan? Mana aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Yusuf aka, yaxshi bo'lib qoldingizmi? Aka bilan ham shunaqa ko'rishadimi? Yaxshiroq ko'rishmaysanmi? Assalomu alaykum. Tuzumisiz aka? Yaxshimisiz? Yusuf aka, tanidingizmi? Otabeyman. Ukangiz. Sizdami? Mashina haydash o'z o'rgatgandingiz. Olib qochib ketib, tog'am mashinani urib kelgandi. Keyin tog'amdan rosa gap eshitgandi. Bu narsani eslayapsizmi? Tanimadim, eslamadim. Yusuf, bu ammeni o'g'li bor edi-ku Oybek. Buni akasi, o'shani ukasi Otabek bo'ladi bu. Sizni qamoqda deyishuvdi? Qamoqda edim. Yaxshi, chiqib qo'yganingiz xayrli bo'lsin. Aytganingiz kelsin. Ha, qamalgan edi. Qara, ozib, oldin botaloq edi. Mana hozir ozg'in yigit bo'lib chiqdi. Mana ikkita jigarlarni ko'rishtirdim, bitta osh chiqarsan. Xo'p. Xo'p. Men tashqarida bo'lib turaman. Xo'p. Aka, yaxshimisiz? Rahmat. Tuzalib qoldingizmi? Yaxshimisiz? Yaxshi. O'zingizmi? Ammam yaxshimilar? Yaxshi. Siz akam Hindistonga olib ketib, tuzattirib kelaman deb bizdan aldagan ekanda. Mayli, qo'yavering. Yuring. Mayli, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Turmush o'rtog'im manzillarini bilmoqchi edi. Xo'p, so'rovnoma to'ldirdingiz. Olib keldim. Hozir bir daqiqa. Mana so'rovnoma bo'yicha javob. Kechirasiz, bu nogironlar uyi nima? Nogironlar pansionati. Ha-ha. Ushbu joyga ro'yxatga olingan. Agar yana qanaqadir ma'lumotlar kerak bo'lsa, mana shu manzilga murojaat qilishingiz mumkin. Hozir nogironlar uyiga borishim kerak. Xuddi shu joyga. Ko'rsatilgan manzil bo'yicha borsangiz, sizga to'liq ma'lumotni berishadi. Rahmat, ketdim. Salomat bo'ling. Alo. Alo, Oybek. Assalomu alaykum. Oy, yaxshimisiz? Ha, yaxshimisan? Rahmat. Hamma yotinchmi? Nima gap? Nima qilsan? Oy, hamma yotinch. Hamma joyda qidiruvda ekansan. Ayniqsa dachalarni tekshirishayotgan ekan. Iloji bo'lsa, hamma chiroqlarni o'chirib, hech kimga eshikni ochmay o'tirgin. Obbo, shu kamlik qilyapti endi menga. Xo'p degin, indamasdan jim o'tirgin. Hech kimga eshikni ochmagin. Bo'pti, xo'p, oyi. Mayli, bolam, ehtiyot bo'lgin. Sevinch. Sevinch. Hola, be. Hoy, beke. Narsalarni yig'ib ketamiz bu yerdan. Voy. Tinchlikmi?
Yaştırdıgende yaştır, ketemez. Gap kopaytırmagin. Hop. Bar tezleş, tez bol. Hop. Tezleş. Hop. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yaxshimisiz? Xizmat. Yaxshimisiz? Rahmat. Pasportim almashtirgani keluvdim. Marhamat, o'tirib olishingiz mumkin. Ma'lumotlaringiz bilan tanishib olasiz. Tanishdingizmi? Yelkalaringizni to'g'rilab, tek o'tirib olasiz. Qimirlamay turasiz. Gövdenizi ko'tarasiz, yuzingizni to'g'rilab olasiz. Bo'ldi. O'ng qo'l to'rtta barmoqni birlashtirib bosaverasiz yashil oynaga. O'ng qo'l. Bo'ldi. Chap qo'l to'rtta barmoqni bosasiz. Chap qo'l to'rtta barmoqni boshqa yerdan bosaverasiz. Bo'ldi. Ikkita bosh barmoqni bosib yuborasiz. Bo'ldi. Elektron imzoingizni qo'yib yuborasiz bu yoqqa. Bo'ldimi? Aha, bo'ldi. Qachonligi kelsam bo'ladi? Bir 10 kunlarda chiqib qoladimi? Bugun. Oy, bir pasta mı? Bir pasta. 10 minutcha paylab turasiz. 10 minutda pasportim chiqadimi? 10 minutda chiqadi. Oy, shunaqa tez ishlab boshladim. Ha, shunaqa tez ishlaymiz. Hozir elektronli qurilmalarimiz rivojlangan. Fuqarolarga qulaylik yaratish maqsadida 15 minutda ID kartani rasmiylashtirib beramiz. Ha, yaxshi bo'pti. Tashqarida kutib turingmi bo'lmasa? Hozir 10 minut paylab tursangiz, pasportingizni tayyorlab beramiz. Xo'p, rahmat. Xo'p, salomat bo'ling. Alo? Oyi, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. O'zing tuzumisan? Yaxshi o'tiribsiz. Ha, rahmat. Xudoga shukr. Uydagilar hamma yaxshimi? Yaxshi, yaxshi, rahmat. O'zing qanaqasan? Hamma yaxshi. Hamma yaxshi yuribdi. Nuro, bu yerda qizim bor edi deb xabar olmaysizmi? Ishdan chiqarib yubordingizmi? Oy, bolam-ey. Ona ham hech zamonda o'zini bolasini esdan chiqazadimi? A? Yoshsan-da hali. Bolang katta bo'lsin, kim bilasan. To'g'rimi, to'g'ri? Mastoga telefon qilsa, pulim ketadi deb pulni qaranasiz deya, oy. Ha, pulimni qizg'anaman, shunaqa deb o'ylaysan-da? Ayoyim, ona qilib qo'ying. Meni telefon qo'yib olganim, akam deydi, kuyovga telefon qilsinlar. Meni aytsa baqiradilar. Kuyovga o'mtozi sovundi. Kelib bir ikki hafta dam olib ketinglar deb Qachon ering ruxsat bersa, o'shanda kelasan. Bo'lmasam, indamay xizmatingizni qilib o'tiring, qizim. Oyi, voy, bu bola bilan siqilib ketdi. Jinni bo'lib qoladi, vatdodi. Ertalab bo'lam, kechqurun xo'jayinim. Mayli, sog'ingan bo'lsang ham sabr-bardoshli bo'lib o'tirgin. Tushundingmi? Oyi, qiynalib ketdim. Allohga shukr qilmaysanmi? Qanaqa bo'lar ekan bola boqish? A? Onani qadrini endi bilasan-da, bola. Ko'chada nima bor? Uyingni, qaynonangni, eringni xizmatini qilib o'tir.
Biz özümüz baramız Xudo xolası yaqında. Qachon? Baramız. Baramız deb bir yildan beri aldiyapsizlar. Mayli, baramız Xudo xolası. Sen issiq o'rningni sovutmaga, xo'p? Ha, bu onalar bolasi chiqqanda bunda yugurib kelardi. Bir ikki oylar bolasini chillatib chiqquncha yonida bo'lardi. Kelinizni bolalarni katta qilib bergansiz-u? Ha, menikini ham katta qilib bersangiz bo'lardi. Men uyimdagi kelinimni bolalarini katta qildim. Endi seni bolalaringni qaynanan katta qilib beradi. Ha, qilib beradi. Qaynanam ham kelsa 3 kunga keladi. Bulgi ham kelmaydi. Ketadi o'sha mehmonxonada turib. Sen Allohga shukr qilgin. Shunaqangi qaynanang bor. Mehribon ering bor. Allohga behisob shukr qilgin, qizim. Qachon ering o'zidan bilib, ko'p oboraman, ko'rib kelasan desak, kelasan. Endi bo'ldi endi. Birinchi baxting mana bunday bo'ldi. Yolg'on bilan umring o'tib ketdi. Hozir kelasan, men bitta bir hafta 10 kun yuraman deysan. Ha, qo'ni qo'shni oldida yana xijolat, yana uyat bo'ladi. O'zi keneyni qilib ketgan ishlari ham yetadi, bolam. Qo'y boshimizni ko'tarib yuraylik. Seni mamtga kelganingni birov bilmaydi-ku. Yana qizi qaytib kepti deb o'ylaydi. Chini chinga qo'y. Chidab yashagin. Mayli. Vay Qaysar. Vay qo'yib qo'ydi ya telefonni ham. Ishchi ham bilmaydi. Qaysarligi hali ham qolmagan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Pasportim olgani kelgandim. Qachon tushgansiz? Bir soatcha bo'lib qoldi. Rasmga. Bir soatcha bo'lib qoldi. Familiyangiz nima edi? Keling. Ahmedova. Kiring. Ahmedova charosmisiz? Ha, charos. Bo'ldi hozir. Pasportingiz tayyor bo'lgan ekan. Hozir. Tayyor bo'pti, ID kartangiz. Ma'lumot seriya raqamlarini yozib qo'ydim, tekshirib olasiz. Ma'lumotlaringiz to'g'rimi? To'g'ri. To'g'rimi? Qo'l qo'yaverga qo'yay. Mana bu yerga qo'l qo'yasiz. Bo'ldi. Endi mana bu ID kartangizni tekshirib olasiz. To'g'ri, noto'g'riligini, xatoliklar yo'qmi, yozuvlar o'chib qolmaganmi? Hamma joyini tekshirib olasiz. Agar u bu joyi xato bo'lsa, biz yana qaytadan to'g'rilab beramiz. Kechirasiz. Bu pasportmi? Pasport. Endi bundan keyin O'zbekiston fuqarolariga faqat mana shunaqangi ID karta beriladi. Bu qayerga borsam ham o'tadimi? Qayerga borsangiz ham o'tadi. Bu ID karta prezidentimiz qarori bilan 2020 yil 22 sentyabrdagi prezidentimizning 60-65 farmoni asosida bundan keyin O'zbekiston fuqarolariga faqat mana shunaqangi ID kartalari beriladi. O'zbekiston ichida harakatlanib yurish uchun. Hamma ma'lumotlaringiz mana shu chip qurilma ichiga joylashtirilgan. Istalgan ishingizni mana shu ID karta orqali bajarasiz. Shunaqa kichkinami? To'g'rimi-ki ma'lumotlaringiz? Hech qanday xatolik yo'qmi? Ketaveraymi? Yo'q, yo'q, hozir barmog'ingizni bosing. Tasdiqlab berasiz ID kartangiz to'g'ri ekanligini. Programmaga kirgizishimiz uchun buni ID box'ga qo'yaman. Familiyangiz ko'rilgandan keyin qaysi barmog'ini bosish kerakligini aytib boraman. Qizil yongan oynachaga barmog'ingizni qo'yib olasiz. Ma'lumotlar tasdiqlansa, pasportingizni berib yuboramiz shu bilan. Xo'p. O'ng qo'lingizni ko'rsatkich barmog'i. Ha, buni. Bo'ldi. To'g'ri ekanmi? To'g'ri. Mana tabriklaymiz. Rahmat kattakon. Sog' bo'ling. Yaxshi ishlaydi. Xo'p, xo'p. Alo. Oybek. Oya, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisan, bolam? Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Tuzumisan? Yaxshiman, oya. Uxlayotmiding? Yo'q, o'tiruvdim shunchaki. Ha, yaxshi, yaxshi. Oya, aytgancha men anu qulfni buzib kirdim. Tushunmadim. Qanaqa qulfni? Dadam doimiy keladigan dadammi, dadalarning uyi boru? Qaysi? Soqoqdagi. Voy.
Nima yotga bording? Dadi har yakshanba chiqtiraylar yotga. Endi siz chiqarmasangiz bo'ldi, amallisiz endi oyi. Dadi bilmasin degandim-da. Hamayli, uni buni qo'y. Ilojini toparman. Bugun uyga xaridor keldi. Uyimiz yoqibdi shekilli. Yana hozir mana qo'ng'iroq qildi. O'g'liman borib bir ko'rsa, ertaga yo'q, pul bilan boramiz deydi. Lekin bolam uyini 150 mingga beryapti. Tez beravering oyi. Yaxshi narx beribdi-ku. Bo'ladimi 150? Bo'ladi, bering oyi, tez bering. Ha, bo'pti. O'zing tuzumsan. Men yaxshiman oyi, xotiro menda. Bo'pti, qo'ng'iroq turgan. Xotiro olmay. Xo'p oyi. Bo'pti, uy sotilishi bilan aytaman. Xo'p. Ehtiyot bo'lib o'tirgan. Uy sotilishi bilan pulni olib keling oyi menga. Qozog'ga chiqib ketishim kerak. Ha, bo'pti bolam. Xo'p. Yaxshi o'tir. O'zi siz bilan anchadan beri ko'rishkim kelyotgandi. Bu yerga bejiz kelganim yo'q. Sizga bitta aytilgan gapim bor edi. Qani, Charles bor, qamoqdan chiqibdi. Qani, siz chiqdingizmi? Uyga qo'ymadim. Qamoqdan to'g'ri bizdan ketibdi. Men aytdimki, oy shoshmang. Avval o'zini fikrini bilaylik. Balki bu yerda men bilan turgisi kelayotgandir dedim. To'g'rimi? Esizdami kelin ko'ylak kiyish nasib qilmagan degandingiz. Mana endi sizga imkoniyat. Balki baxt keltirar sizga ko'ylagim. Bitta kelin ko'ylak kiyganiga shuncha odam hayajonlanadi. To'yda hushdan ketib qolmasmikan? Muhabbatga bosh egib qo'ydi. Unaqa qo'rqitmay meni. Hijronlardan charchadim to'yda. Suchasmi? Men sen uchun darga ko'ndim. Yuragimdan meni olib ket. Sensiz bedor tunlarim bilan, kuyga sirdosh kunlarim bilan. Orzu